Mana, xudo xohlasa, PlayStation'imiz Olib bilan ana endi deb avjidalar. Oshnanu Toshkentlik bitta bola chiqibdi. Real Barsa ekan o'zi. Realchilar yutaman degan ekan. Realchilar любой si bilan o'ynayman Mana degan. biz Barsachimiz, lekin Realni o'ynaymiz. Blogerlarga vizit tashitgan ekan. Oddiy xalq bilan ham o'ynayman desa, mana tayyormiz. Biz Barsaga болеть qilamiz biz, lekin Realda o'ynab, xudo xohlasa, natija qilamiz. Blogerlarga tashlaman, oddiy xalqqa ham tashlab turmayman bu vizitlarni. Maksimal darajada shu videomizga layklar bo'lsa, kommentariyani gumillab tashlanglar, shu bolalar yetib borsin. Oddiy xalqqa ham tashlasinda, bundoq hadda blogerlarga tashlayvermasdan. Hozir mana Namangan shahardamizda mana. Namangan shahar Chorsudanmiz. Blogerlar ham xalqdan chiqqan. Mana oddiy xalq. O'ynab qo'yamiz. Так, o'ynab qo'yamiz. Biz ham asli Barsamiz, lekin Realda o'ynab qo'yamiz. Sog' bo'linglar, charchamanglar. Maksimal darajada layk va komment yozib ketinglar. Shu bolalarga yetib borsin. Oshnamiz bilan mana xudo xohlasa o'ynab qo'yamiz. Qo'yamiz. Одного другого. Получится.